Reklamamda pulni bermadimi, yirtib yirtib tashlayman, oynaklarni sindirib sindirib tashlayman. Shuna baquvvat ham bo'ladimi? Bularga zararim tegmasa, hech qachon zararim tegmaydi ekan. Oynaklarni burda burda qilib tashlayman. Iye, bu sinmaydi ekan. Qana oyna? Bu shunaqa ham baquvvat bo'ladimi? Qarang, shunaqangi kalyonni oyna bo'lgandan keyin bu sinmaydi-da, qaranglar, zo'ridan bo'ladi. Ustiga chiqsa ham ko'taradigandan bo'ladi, mehmonlar kelib qolsa ham umuman uyaltirib qo'ymaydi. Qaranglar, deko komfortlarimiz bor. 6 taligi 3 million 300 ming, 8 taligi 4 million 300 ming so'm. Eng zo'rlari Izabellalar 6 taligi bor ekan 5 million 200 ming, 8 taligi eng zo'rlari 7 million 200 ming so'm. Hattoki mana bunda to'shakchalari, boliqchalar bilan birgalikda olsalar ham bo'ladi. Kachelalar nima deyapti? 1 million 800 ming so'mdan olib kelsalar ham bo'ladi. Xohlagan ranglaringni olasizlar, 250 kilogacha yuk ko'taradi. Serverlari ham eng zo'rdan bo'ladi. Mana o'zim ham chiqyapman, 250 kiloni yukni ham ko'taradi. Yomg'irda ham, quyoshda ham qolsa hech narsa qilmaydigandan bo'ladi. Dekolarimiz nima deyapti? Atigi 6 taligi 2 million 300 ming, 8 taligi 3 million 300 ming so'm. Bemalol olaverasizlar. Мороженое, gazvodaxonalarga olinglar yoki arendaga berib bemalol tirikchilik qilsalar ham bo'ladi. Kimga qaysidan kerak bo'lsa, ekran pastida telefon nomerlari bo'ladi. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Bizni kanalni nomini aytinglar, chegirmani zo'rni qilib beradi. Bolachalar bilan birgalikda olib ketasizlar. Sog' bo'lasizlar.